Assalomu alaykum, assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, Dangal savdo kanalimizda obunachilari. Bizni uzoq va yaqindan kuzatib borayotgan ashaddiy zot mol, bo'g'oz sigir, ko'chat, xunaji zot ishqibozlar, qadrdon, sizlarga bugun qo'ldan kelgancha 10 bosh atrofida mollarimiz bor. Ikkita novvoscha, qolganlar xunajin. Zotiga, holatiga yarasha qilib narxlar aytamiz, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Tozalari ham bor, mana Голштин, gibridlar, tay oq rang, oq соска lardan tozalardan ham turibdi ichida aralashib. Hammasi o'ziga yarasha, holatiga yarasha narxlar aytiladi. Videomiz, akalar, bo'lyapti Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Cho'nbog'ish, Qo'ng'irot qishlog'idan chiroyli обзор qilib beramiz. Molimiz, akalar, Abdujabbor akamizda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Charchamasdan. Bormisiz? Mazza yaxshimi? Charchamayapsiz bizda? Charchamay kelib oldingizmi? Xudo xohlasa. Obunachilarga 10 bosh. 10 bosh. Общий. Общий. 2 bosh novoschamiz bor. 8 bosh xunojinlarimiz bor. Bo'ldi. Qo'ldan kelgancha xalqimizga ulashaveramiz. Bunaqa bir nima qolib ketmaydi baribir, a? Yo'q, Dunyo qolmaydi. Dunyo jahon qolmaydi. O'ziga Yengil yarasha- yengil qo'yamiz. Qo'yiladi. Pul yechib olsak, Pul yechib olsak, keyingi pul partiya. yetishga, xudo xohlasa, bu partiyamiz pul yetishga chiroyli qilib beraveramiz. Xudo xohlasa. Доставка lari Доставка lar vodiy bo'ladi, umuman o'ylanish kerak. O'ylanish kerak yo'q, xudo xohlasa. Va ana shu chempion ekan, mana shu chempion ekan. Joning sog', bir qochmaga yaqin. 125 atrofida hammasini обзор ni qilamiz. Xo'p, mana shu kichkinalardan boshlaymiz. Mana shu novvoslar aytib qo'yaylik. Бышовский larni. Bitta Бышовский, bitta российский kalla. Molimiz ekan. Bo'ylari 105 atrofida. Yaxshi zotlar ekan, egosi ham yaxshi zotlar ekan, bo'ylari ham yaxshi ekan. Oyoq tuyoqlar baquvvat ekan. Abdujabbor aka, nechi pul deymiz mana shuni egosi? 14 dan 28 kam bor. Kami bor, a? Kami bor. Kamini aytamiz, kamini. 28 i kamini aytingchi. 27 bersin, kami bor. Доставка si ichida. Xayri bo'ladi, savdosi bo'ladi. Yupaganga, 27 million so'mga xayrisini qilib beramiz. Yupaganga yetkazib berilyapti, xudo xohlasa, uygacha. Uyga yetkazib olib beramiz. Bog'lab ham berasiz og'ling. Olib borib qo'yib beraman, uyga olib borib shuni nima qilib beraman. Behijolat, yeyishlariga garantiya, sog'ligi Yeb hammasi ichish joyida. Sog'ligi joyida. Yeb ichishini ham полный bitta обзор qilib narsani qilib olaverasiz. Bo'ldi, bo'ldi. 27 million. Ozma savdosi bor deyapti, lekin tozalari ekan. Bo'laman degan istagan tuyoqlar ekan. O, hardor kelyapti. Xo'p. Maydalarga o'tamiz. Nari u bitta kichinasini bitta yetkazamiz. Chiroyli qilib sizlar bob qilib etiladi. Mana российский порода miz. Bo'ylari o'sha 1 metr oshiq bunisi. Lekin polvondan ekan. O, yelin ko'rib olinglar. Oq yelin ekan, qora соска chasi bor ekan. Shu bo'ylar 1 metr oshiq atrofida. Shoxchasi bor, kalta-kalta. Mana shu nechi pul deymiz mana shu boya? 12 million so'm kami bor. Savdosi bo'lay turadi. Savdosi bo'lib turadi. Yangi yo'lga 12 million so'radi. So'radi. Доставка sini so'radi endi. Доставка si bilan so'radida, yangi yo'lga endi biz vodiy bo'ylab chiqarib beramizda. Ozmoz qo'shilsin. Ozmoz qo'shilsin, qo'shilmasa shu 1000 dollar sanasini berib yuboramiz. Xudo xohlasa yaqin atrof bo'lsa, ayniqsa yaqin qo'shni atrof rayonlar bo'lsa, shuni olib borib tashlab kelamiz доставка si. Bo'ldi, bo'ldi. Xursandchilik bilan Xursandchilik bilan. Tashlab kelinadi, lekin aql ketdi, yaxshi ekan. Zo'r. Xo'p, keyingilar. Mana ikkovsi jupida. Ikkalasi, ha, bu ikkalasi jup. Mana bilan Mana mana shu ikkalasi. Ola sariq olaroq bilan mana o'si jup deyilyapti. Bo'ylari bir 15 oshiq, 15 atrofidagi местный российский ni yaxshi oladi. Ro'zg'or bopib sigir qiladigan variantlar. Puli yengil bo'ladi, xudo xohlasa. Mana shuni ikkovsini ketamiz. Nechi pul deymiz boya aka mana shu? 17,5 dan kami bor. Kam bor. Kami qancha? Kelib savdosini qilaveradi. Ikkovsini arzon qilib yuboring, ana shu ikkovsi. 17 milliondan 34 million mana ikkalasi. Доставка si ichida. Доставка si ichida. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Yeb ichishlari zo'r. Yeb ichishi, sog'ligi. Unaqa bir hali kasaldan chiqqan yo'q hozircha. Yo'q, unaqa kasallik Yo'q, mana. Yeyapti. Bo'lsam katta-katta, lekin xo'ralni hisobiga qattiq yeb turibdi. Zo'r. Oq yilon, oq соска kelgan, qochib ketib qolyapti ichi egilsa. Boyagi mana uncha shaqlini. Buni 19 million kami bor. Savdosi bo'lmadimi mana shuni? Yo'q. Sal bu yaxshi baquvvat mol ekan. Nimasi bor edi? Sherigi bormidi? Sherigi bor, u ketdi u. U nechi pulga ketdi u? 18 ga ketdi u. Bu ham shunaqamidi yoki kichikroqmi? Xuddi mana shunaqa. Bir xil edi. Orqa oldi bir xil. Qayerga ketdi tushasiz? Surxondaryoga ketdi u. Oh, молодец, молодец. O'zbekiston bo'ylab ekanmi? Barakasini beraversin, olganga ham, sotganga ham. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Xo'p, keyingisi mana olaqorachi, mana shuchi, mana ikkovsi. Ikkalasi. 16,5 dan kami bor. Kami bor. Jupiga bo'lyapti. Jupiga 33. 33. 33 33 bo'lsa. Bo'ylari 1,10 atrofida. Hatto 10 oshiq ham pista kerak bemalol. Oqilni oqso'sga ikkovsi ham harganda ko'rdim. Qochib ketib qolyapti lekin. Yaqinlasa qochyapti. Hech qaysi arqonga tushmagan. Mana joning sog'lig'i. Ikkovsi juda zo'r ekan. Ana shu ikkovsi ishqiboz bo'ldim. Hozircha kattaroq sifat ekan. Kunlik 20 kunlik, bir oylik katta. Qani, yuramiz, ketdik. Joning sog'lig'i. 33 bo'lyapti jupiga. 33 million so'm kami bor. Deb ko'rib, xayrisini. 30 million desam, g'alati bo'lmaymi? G'alati bo'lsa, bo'lmasa so'rasa. 30 milliondan chiqsinmi? 30 ga beraverasizmi? 30 ga qo'shadi. Qo'shadi, a? Qo'shadi. 30 ga qo'shadi. Ozmoz qo'shiladi, dog'lasa. Berib yuboramiz. Pishirib qo'ya olaylik deyapman, dangal qilib. 30 ustida bitsa, 30 ustida kelsa, berib yuboramiz. Berilaveradi, xohlasa. Xursandchilik bilan. Xursandchilik bilan. Bo'ldi, pul yetishga. Pul yetishga ketyapti hozir. Yangi partiyalar, xudo xohlasa, Yangi aniq partiya, tanlangan, a? Aniq tanlangan keladi. Voy, joning sog', mana turuvdi, qarang. Turuvdi, qarang, zo'r paytga qochadiganlar ekan ikkovsichi. Ikkovsini soatiga yarasha haq narx yetkazamiz, xudo xohlasa. Abjabor akam uncha-munchasi qaramaydigan aka ekan, bildimmi? Gaplashib banglatamiz deyapti. Bo'ylar 1,25 atrofida. Mana qarang. Voy, joning, sakrab berasan. Bo'laverasan. Ana shu nechi puldan deymiz, boy aka, ana shuni ikkovsini? Ikkalasinimi? 21 million berishsa, mana unga mana. Ozgina xayri bor. Narigiga 20 million bersa, unga ham xayrini qilib beramiz. Voy, joning sog'. Oz moz xayri bo'ladi. Oz moz xayri bo'ladi. Bizda hali katta foyda, katta pul qo'yib gapirishmas. Yengil qo'yamiz, ozgina xayrini qilib beramiz, olib borib beramiz доставка sini. Endi hozir so'ray desam, endi nima desam bo'ladi? Yopishtirib yetyapti aka, hamda gaplashdik. Mana shu ikkovsini xaridor tez chiqadi dedim, chunki qochish vaqti ham zo'r paytga yetiladi. Yanvardan o'tib, yanvardan oxiri fevral oyi qochsa ham, misol yaxshi qaralsa, zo'r paytga yetiladigan mollar ham, zoti ham toza ekan ikkovsi. Hozircha kallasi uni yonida xunuk bo'lib turibdi, lekin orqasi kuchli ekan. Orqa nimalari kuchli ekan mana shu. Joning sog'. Kam bor, savdosi bor, xudo Bor, xohlasa. savdosi bor, deb savdosini qilib olaveradi. Bo'laveradi. Nomerlar aytaverikchi birinchi. Nomerlar 99lik 929 21 95. Joningiz, mana kun bermayapti. Местный. Местный российский. Местный Rossiya, yangi kelgan mehmonlarga nimasi yo'q. Xo'p, soat kami bo'ladi, hamisha Kami. Savdosi bo'ladi ozmoz. Holatga yarasha so'raverasizlar, unaqa bir mana savdosi bo'lganlarni ham aytib qo'ydik o'zi. Xudo xohlasa, ozmoz nimasi qoldi. Yaqinlashtirib rosa aytib qo'ydim. 30 dan oshiq bor dedik jupiga, manasini 12 millionga bermabdi. Shu narsalar yetildi, 1000 dollarga yetib boradi deyilyapti. Hammasi o'ziga yarasha yetildi. Qimmat emas. Men ko'rib yuribman, hozir qimmat yetilmadi chiqaysiz. Holatiga yarasha zo'r yetildi. Xudo xohlasa, aloqaga bemalol chiqasizlar. Kechqurun ko'rasizlarmi, ertaga ko'rasizlarmi? 2 kundan ko'rsalar ham chiqavering, chunki yana yangi mol keladi. Misol, zotma ikkovsi qolmagan bo'lsa, nari partiyaga nima qilib berasizlar. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Обзор lar qilib boramiz. Xudo xohlasa, sizlar поддержка laring ostida. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Holatga yarasha qilib, chiroyli qilib o'z kommentariyada fikrlaringizni yozasizlar. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lib, xudo xohlasa, yaxshi joyda, yaxshi joylarda, sog'lik, omonlikda ko'rishaveramiz. Layklar bosish esdan chiqmasin. Sizlar uchun harakatdan. Sog' bo'lasizlar, akalar.